Ustoz, biz Xitoydan erkaklar kiyimini keltirib sotamiz. Kiyimlar ba'zi boykot qilingan firmalar nomidan yasama, poddelka bo'lib chiqadi. Ya'ni bu kiyimlarning asl firmalariga mutlaqo aloqasi yo'q. Bu kabi mollarni sotish boykotga amal qilmaslik sanalmaydimi? Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu, salamu ala man la nabiyya ba'da, ma ba'd. Bu baykotga amal qilmaslik sanalmaydi. O'zi aslida baykot nima uchun qilinyapti? Ayni o'sha kofirlarni, musulmonlarga qarshi jang qilayotganlarni moddiy yordam berib turganlarga bir nima bo'lmasin, hissamiz tegmasin, shularga yordam bo'lib qolmasin deb qo'ldan kelgancha o'sha har bitta musulmon o'z hissasini qo'shsin, o'shalarni tijorati yurmasin va hokazo deb turmasdan boykot qilishga targ'ib qilinyapti. Endi bu agar asli o'sha boykot qilingan nimalar bo'lmasa, firmalar bo'lmasa va hokazo, demak ularga foyda bormayapti. Demak bu jihatdan muammo yo'q. Lekin muammo qaysi jihatdan? Boshqa jihatdan muammo bor. Ya'ni buni soxta qilib, o'sha boshqa mashhur bir firmalarni yoki hokazo brendlarini soxtalashtirib, uni keyin oldi-sotdi qilish bu joiz emas deyishgan ulamolar. Chunki bu brendlar ham moddiy bir nima hisoblanadi, moliyaviy haq hisoblanadi, uni qiymati bor bozorda. Qiymati bor, masalan shuni mabodo sotadigan bo'lsa, uni ma'naviy haq deb qo'yishadi, xuddi mana kitob yozsangiz, kitob ta'lif haqqi deb qo'yishadi va hokazo. Shunga o'xshab ulamolar buni ma'naviy haq deb bilishgan va uni bozorda narxi bo'lganligi uchun beruxsat foydalanishi va hokazo joiz emas deyishgan. Mana shu e'tibor bilan bo'lmaydi. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati, odamlar uni agar shu asli firmani moli deb olayotgan bo'lsa, ularga ham bir yolg'on bo'lib qoladi. Bu tarafi bor, ya'ni o'zi avvalambor aytganimizdek ulardan ruxsat so'ramay ularni brendini ishlatayotgan bo'lsa, bu birinchidan. Ikkinchidan odamlarga shu yolg'on narsa sotayotgan bo'ladi. Endi odamlar ham biladi bu arzon narsa asli emasligini, odamlar ham biladi desangiz, u mayli, odamlar bilaru, lekin baribir olib kiyib yurishda hamma ham ajrata olmaydi. Bu aslimi, asli emasmi? Baribir o'shani olib yuribdi, boykot qilmayotgan ekan, shuni olib kiyib yuribdi yoki deb o'sha ko'tarib yurishi, shu alomatini va hokazo belgisini, brendini, boshqasini bo'lgan kiyimlarni kiyib yurishi go'yoki o'shani boykot qilmasdan haqiqiy aslisini kiyib yuribdi, ular boykot qilmayapti degan nima bo'ladi odamlarni nazdida. Mana bu jihatdan chetlangan yaxshi. Bu soxta yasama nimalarni oldi-sotdini to'xtatish kerak bo'ladi musulmon kishi. Bu narsa joiz emas. Allohu alam.